Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Sizlar bilan Xitoydan Arlid zavodidan takroriy keltirilgan 9070 modelimizni obzor qilamiz. Modelimizda hozirgi holat bo'yicha king size qilib olib kelganmiz. Kravatlarimiz 220 ga 260 o'lchamlida. Matrasimiz 220 ga 2 king size. Sofalarimiz ochiladi. Charm. Shkaflarimiz 6 eshikli, juda ham katta qilib ishlangan shkaf. Murskoy jenskiy, vishelkalar, polkalar, oyoq kiyim podovniklar, tortmalar hammasi alohida akkuratni turadi. Komplektatsiyamizning o'zini prikrovatniy tumbuchkalari, chester, trimo hamda pufiklari bor. Trimolarimiz ham farsetniy oynalarda atirgullar bilan ishlangan. Davodchik mexanizmlarda shkafdan tortib tortmalarigacha. Oyoq kolonnalariga ham ahamiyat berasizlar. Stoykalari juda chiroyli ishlangan, gullari dona-dona bo'lib chiqqan, mexanizmlar davodchik, kattagina chesterlar. O'zi 6 dona kelgan, ko'p kelmagan. Ulgurib qolinglar, hammalarni kutib qolamiz. Hurmat bilan Arlid mebel jamoasi.